Mana bu yerda ikkita simmental buqamiz chiqibdi, hozir savdosi bo'lib turibdi adashmasam. Birisini bo'yi 1 metr, birisini bo'yi 95 plusminusda. Orqa boshlari sifat sorti idealidan so'raganlarga. Yo'q qarang. Voy jonivor. Aka nech pul savdo bo'lyapti bular? 50 ga o'tib bering deyapti. 50 millionga o'tib bering deyapti. Kelaman. Voy joning sog' bo'lsin. Yaxshi narsalarga egalasiz ham qarang. 50 million so'mga. Oyoq qo'llari ham polvongina, akalar, xudo xolasa, sort toza variantidan. 50 millionga hozir o'tib ber deb so'rashyapti ekan. Assalomu alaykum, Vodiyus kanalining ashaddiy obunachilari va bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan hoji ota, hoji ona. Musofirda yurgan aka-ukalar, do'sti birodarlar. Akalar, bugungi kun erta tong barchamizga fayzli va barakatli bo'lsin. İnşallah bugün haftaning akalar shanba kuni 25-iyul 2026 yil. Akalar, xudo xolasa biz Namangan viloyati Yangiqo'rg'on Begavot mol bozoriga yetib kelganmiz. Bu yerda akalar, xudo xolasa qo'limizdan kelgancha sotilayotgan mollarda akalar, xudo xolasa baraka bo'lgan, qaytgan mollarning narx-navosini chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Videoda kamchilik xatolariga akalar ayibga bermaysizlar, chunki bilasizlar, bozorda surib ketadi, kamerani oldin o'tib ketib qoladi. Xudo xolasa qo'limizdan kelgancha chiroyli qilib manfaatli videorolik qilishga harakat qilamiz. Like bosib, akalar qo'llab-quvvatlab turishda davom etasizlar. Xudo xolasa kanalimizga mehmonlar, kanalimizga obuna bo'lmaganlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Inshaalloh biz yuklab borayotgan videolarda eng birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muyassar bo'lasizlar ekan. Hurmatli obunachilar, Xudo xolasa bismillahirrohmanirrohim deya ish faoliyatimizni boshladik. Like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Qo'limizdan kelgancha narx-navolarni chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Xolasa Namangan Yangiqo'rg'on Begavot mol bozoridamiz. Akalar, mana bunday sifat sorti ideal buqalarimiz chiqdi. Xudo xolasa bularni ham narx-navosiga qiziqib ko'ramiz. Joning sog' bo'lsin. Isroil, aziz yaxshimi? Ishlar bo'lyaptimi, charchimi? Aka Ollangmi? Qirg'izistonmi? Akalar, xudo xolasa Qirg'iziston buqa ishqibozlariga inshaalloh sifat sorti ideal. Orqa boshlari kelishganlaridan kelibdi mana. Yaxshi narsalar bor ekan, ko'ring. Joning sog' bo'lsinlar. Polvonliklariga ham ko'ring. Xolasa sifat sorti ham ideal, oyoq qo'llari polvon, Qirg'izistondan keltirilgan buqalarimiz. Mana, voy mashalloh. Oq tumshuq, oq quloq variantlarni qarang. Oldi gardalari ham polvon. Qirg'iziston buqani obunachilar boqqan akalarimiz o'zlari bilishadi. Qirg'izistondan keltirilgan buqalarimiz o'zimizning buqalarga qaraganda ozgina kilaga kuchlilik qiladi. Endi hammasi ham emas, juda ko'p lekin. Xolasa bo'ybaslari akalar 1.5 plus minusda. Hozir narx-navosiga ham qiziqib ko'ramiz, xudo xolasa inshaalloh. Kimgadir ma'qul kelsa, telefon nomerlarini qo'yib ketamiz, chiroyli qilib aloqaga chiqib narxlarni kelishib, xudo xolasa savdosini qilaverasizlar. Sizlar nech puldan deyapsiz buni do'st? 26dan. 26dan. 26 million so'mdan xudo xolasa kami bor deyapti. Savdo qilishdimi? Yo'q, endi keldilar-ku. Hop, hali savdosi bo'lgani yo'q. Akalar, endi bozorimiz xudo xolasa endi boshlanyapti. Xudo xolasa kimgadir ma'qul kelsa 26 million so'mdan kami bor deyapti akalar. Telefon nomerlari aytib ketaylik. 94lik 342 24 nomerlariga telefon qilasizlar. Xudo xolasa egalari bilan bog'lanib, kimgadir narx-navosi yo'qsa mollarimiz ma'qul kelib qolgan bo'lsa, chiroyli qilib savdosini bitirishlar mumkin. Xudo xolasa garantiyali yeridan savdogar do'stimiz qanaqaligi masa bo'ladi. Hali bugun sotib qo'yib yerda yo'q qolish xarakteri yo'q. Eskidan billa savdo qilib yurgan mollardan. Bozorlarimiz Ismoil? Xo'p, mayli. Xo'lasin navbatdagilarni ko'rsatishda davom etamiz. Akalar, like bosib, qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Mana bu yerda ham bor ekan, endi bularning egalari yo'q ekan, akalar. Xudo xolasa hozir. Nech pul? Uchalasi? Ha, akalar 48 million so'm bo'pti mana shu uchalasi. Bo'ylariga deyta bir 95 atrofida 48 million so'm. O'shanda 16 milliondan to'g'ri keladimi? 16 million so'mdan kelaman.
Olganga ham, sotganga ham Alloh taolo barakasini bersin. Mana bu yerdagilar yana savdogar akalarimiz, xudo xolasa, sifat sorti ideal qo'shlar kelishganlaridan ko'rsatib boramiz. Kimgadir ma'qul kelsa, telefon qilsa, xudo xolasa, bir qator Telegramdan video qilib tashlab berishaveradi. Voy joning sog' bo'lsin. Yoshroqlardan so'raganlar, yoshroqlardan ham borman. Mana. Og'zi bunlar toza, xudo xolasa, barchasi sinovdan o'tgan. Aslida bular nech puldan deyapsizlar? 35 million kam bor. Birinchi, ikkinchi. Aha. 17 kam bor. Estonimiz 17 million. Bunlarga 16,5 dan uchtasi. Uchtasi 16,5 dan. Olasi 15,5. Xo'p, 15,5, 15, 14,5 million so'mdan kami bor ekan akalar mana. Bo'ylariga keladigan bo'lsak, akalar bo'ylari 90 sm dan u yog'i 1.5 gacha bor. Kimgadir ma'qul kelgan bo'lsa, xudo xolasa, telefon qilsalaring chiroyli qilib kelishtirib berishadi. Savdogar akalarimizda inshaalloh akalar. Garantiyali yeridan men. Bir qator ko'rib chiqqanda orqavoshlari ham kelishgan qadar. Orqasi ingichka, yo'qsa past narsalar emas. Asl aka nomeringiz? 94lik 504 0885 nomerlarga telefon qilsalaring egalari bilan bog'lanib, chiroyli qilib savdo olib kirishlaring mumkin akalar. Navbatdagi qilamiz. Aka nech puldan deyapsiz ularni? Buni 20 dan. 20 dan. 20 million so'mdan kami bor deyapti akalar mana. Oqtumshuq, oqman narsalar. Mollarimizni oyoq qo'llari ham polvon yaxshi narsalar ekan. Ha, savdosi bo'lyapti akalar? Nech pul bo'lyapti? 33,5. Xo'p. Akalar savdosi 33 million 500 ming so'm savdo bo'lyapti. Bo'ybaslar akalar 1.5 plus minusda. Ikkalasi ham yaxshi narsa ekan. 33 million 500 ming so'mga savdosi bo'lib turibdi, hozir realni berishmayapti akalar. Joningiz sog' bo'lsin. Navbatdagi buqalarimiz. Osh bu hamni nech pul deyapsiz Shvedda? 25 kam. 25 million so'm kami bor akalar mana. Shved buqamiz, xudo xolasa. Bo'ylari ham 1.10 plusda. Orqa boshlari, oyoq qo'llari polvon variantida. Dehqon tog'amizdan akalar. Yelka kengliklari ham xudo xolasa ideal. 25 million so'm kami bor deyapti. Hojba savdosi nech pul bo'ldi? Savdo qilishdimi? 18. 18 million so'm savdo qilishibdi, berishmayapti. Oq tumshuq, oq quloq variantida. Mana kelar. Navbatdagi savdo xolasi yana Shved. Begavatni bilasizlar akalar, ko'rib, masalan, Begavatga obunachilarimiz bo'lishadigan bo'lsa, bu yerda 80%, 90% odam faqat Shved boqadi. Bo'yi akalar xudo xolasa 1 metr, 95 plus 1 metr atrofida. Orqa boshlari, oyoq qo'llari kelishgan yaxshi narsa. Aka nech pul oldi bu? Narxini so'rashmabdi. Nech pul oldi tog'a bu? Narxini indishmadi. Sir shekilli narxi. Xohlasa Shved variantini akalar mana. Hozir narxi ham qiziqib ko'ramiz. Agar aytsa narxini. Aka nech pul deyapsiz buni? 22 million kami bor deyapti akalar mana mashmonamiz. 95 1 metr atrofida. Oq quloq, oq tumshuq. Rangi chiroyli, yaxshi narsa ekan. Aka savdosi nech pul oldi buni? Hali savdo qilishganmi? Hali savdo qilishmabdi obunachilar. Tagi buqamizni ko'rsatishda davom etamiz akalar. Xohlasa bo'ylari 1.5 plus minusda. Xohlasa bunisi ham oq quloq, oq tumshuq Shved variantidan. Oyoq qo'limiz xudo xohlasa orqa boshlari kelishgan yaxshi narsa ekan. Hoj bu nech pul deyapsiz buni? 23 million so'm kami bor deyapti akalar mana. Yoshi ham yosh. Oq quloq, oq tumshuq. 23 million so'm kami bor. Bo'ylari aytibdi o'sha 1.5 plus minusda akalar. Savdosi nech pul oldi hoj bu? Hali savdo qilishganmi? Hali savdo qilishmabdi akalar mana. 23 million so'm kami bor deyishyapti. Aka buni nech qilyapsiz? 20 million. Akalar navbatdagi buqamiz 20 million so'm kami bor javob qarang.
Hayron bo'lyapti telefonga. Voy jonivor, bu polvonligini ko'ring. Haqiqiy zo'r ekan qarang. Qorin sohasida. Savdosi nech pul bo'ldi? Savdo qilishdi. Xo'p, agar savdosi 16 million so'm atrofida bo'lib turibdi ekan, molni polvonligiga ham o'zingiz alohida e'tibor berasiz. Xudo xolasa orqa boshlari kelishgan. Yaxshi narsa ekan. 16 million so'm savdo qilishibdi, berishmayapti. 16 million so'm. Aka qiziqqanlarga nomer qo'yib ketamizmi? Qiziqqanlarga nomer qo'yamizmi? Sotilib ketadi. Sotilib ketadimi? Bo'ldi, sotilib ketar ekan, iloyim bozorlarni bersin. Xohlasa, like bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar aka. Agar puli yengiroq variantlardan ham so'raganlarga, xudo xolasa puli yengiroqlardan ham ko'rsatib ketamiz. Ha, deb chiroyli zo'rlardan chiqarolmasdan. Hop, bo'ylari akalar 1.5 plus minusda. Aka nech pul deyapsiz buni? Ha, sizdan emasmi? Narxini bilmadingizmi, nech pulini, nech pul aytyaptilar? Ha, egalari yo'q ekan akalar mana. Narxini bilmas ekanlar. Bu yerdan navbatdagi buqamiz akalar savdo bo'layotgan yeridan. Hop, shved narsa akalar, xudo xolasa bo'ylari 1 metr atrofida, orqa boshlari, yelka, bel qismlariga o'zlaring realni mana baho berib ketaverasizlar. Aka nech pul savdo bo'lyapti bu? 17 million so'm pul berishyapti ekan akalar. Yoshlari yosh, xudo xolasa mol uzunligi ham yaxshi holatda. 17 million so'mga savdosi bo'lib turibdi hozir. Mana. Imkon boricha uzoqdan ko'rsatishga harakat qilyapmiz, чтобы ekranda katta ko'rinib qolmasin degan maqsadda. 17 million so'mga bermayaptilar akamiz. Hozir nomerlarni so'rab ko'ramiz, agar mabodo bersalar, kimgadir ma'qul kelsa telefonlashib savdo qilaverasizlar. Aka qiziqqanlarga nomer qo'ya olamizmi? Qo'yaveramiz. Ayting. 95lik 95lik 163 163 77 33 nomerlariga telefon qilasizlar, akam bilan bog'lanib, kimgadir ma'qul kelgan bo'lsa, yana bir qator ma'lumotlarni olib, xohlasa savdosini bitiraverasizlar aka. Lekin tavsiya qilaman, yaxshi narsa ekan jonim. Sifatli, chiroyli. Navbatdagi buqamiz. Aka nech pul deyapsizlar buni? 24 million. 24 million so'm kami bor deyapti navbatdagi buqamizda. Molda oyoq qo'llari ham polvon, stakanda yo'q ekan. Yoshiga ham yosh. Mana buni ko'ring, jonim. Shu vaqt qarang. Kuydiraman deganlarga hozir asa payti degan. Chiqarib tashlab kuydirib qo'ysa bo'laveradi. Oqtim shu, oq quloq variantdan. Hop, molni bir ko'rishda Qirg'iziston buqaga ham o'xshatishingiz mumkin. Sababi bilganlar Qirg'iziston buqa olganlar bilishadi. Mol Qirg'iziston buqasiga o'xshar ekan lekin. Qirg'izdan tushgan enasini. Tushadi, mol. Chunki biz o'zimiz ham paytida Qirg'izistondan o'tganmiz. Mol haqiqatan boshqacha narsa ekan. 24 million so'm kami bor deyapti. Bo'ylari akalar 1.5 plus minusda. Endi xom taxmin aytib ketyapman. Balkim 5 sent balanddir, balkim 5 sent pastdir. Aka savdo bo'ldimi? Nech pul qilishdi? 19 million. 19 million. Voy jonivor, mana ko'ring. Baqbaqalarni ham qarang. Jonivor haqiqatan Qirg'iziston bu qo'ygan lekin. Kimgadir aka nomer qo'yib ketaramizmi? Kimgadir ma'qul kelsa, xudo xolasa akamiz nomerlarini qo'yib ketamiz. Lekin tavsiya qilaman, yaxshi narsa ekan jonim, qarang. Yelkani kengligiga ham o'zingiz baho bering. Suyagi yo'g'on, xudo xolasa taroziga ham yaxshi keladi bu mollar. Aka nomerni ayting. 93lik 173 93lik 173 93 31. Nomerlariga telefon qilasizlar, akam bilan bog'lanib, kimgadir ma'qul kelsa, chiroyli qilib savdosini bitiraverasizlar. Lekin yaxshi narsa ekan, shuni mol men o'zimga ham yoqdi lekin. Ko'ring. Mana buni ko'ring. Bozoringizni bersin aka. Navbatdagi buqalarimizni ko'rsatishda davom etamiz akalar, xudo xolasa. Mana bu yerdan bir gibrid buqamiz. Adashmasam savdo. Nech pul savdo bo'lyapti, og'a? Sizda og'anim yo'q, molni olyapman. Akalar navbatdagi buqamiz savdo bo'lib turibdi. Egalar rejalat qilishyapti, ekranga chiqqani omad deyapti, lekin biz baribir olaveramiz. Molda orqa boshi, rangi ro'y chiroyli, oq quloq, oq tumshuq. Buni ko'ring. Jonim. Aka nech pul savdo bo'lyapti bu? 17. 17 million so'm savdosi bo'lib turibdi akalar mana. Bo'ylari akalar 1.5 plus minusda, lekin yaxshi narsa ekan. Gibrid variantdan qarang. Ko'rishlarni qilib, oyoq qo'llari ham polvongina.
Chiroyli zo'r ekan lekin. 17 million so'm. Mana ko'ring. Voy, mashalloh. Rangi ro'yi ham chiroyli, yaxshi narsa ekan. Xo'p, navbatdagi buqamiz akalar, xudo xolasa inshaalloh. Aka, nech pul deyapsizlar buni? 25 million kam bor deyapmiz. 25 million kami bor deyapti akalar. Buqani o'sha sutga to'ygan polvon variantidan. Oq quloq vaqtim shuni qo'ying. Oyoq qo'llarini polvonligiga ham alohida e'tibor berib ketasizlar. Xudo xolasa boqsangiz arziydigan variantdan. Voy, mashalloh, molni ko'ring. Haqiqatan polvon narsa ekan. Savdosi nech pul bo'ldi, tog'a? 21 500. Xo'p, savdosi 21 million so'm. Bo'lyapti ekan, berishmayapti mana. Baqbaqalarni ham ko'ring, oyoq qo'llari polvonligiga ham. Molni bo'yi akalar 1.10 plyusda. Endi balkim 1.15 chiqar. Endi xom taxmin aytib ketyapman. 1 sm aqabaqa. 21 million so'mga berishmayapti ekan. Mana qarang. Joning sog' bo'lsin. Yoshiga ham yosh akalar, xudo xolasa. Qiziqadigan nomer qo'yib ketalamizmi? Ha, ayting. 94lik. 94lik 308 47 46. 308 47 46 nomerlarga telefon qilasizlar. Biz bera olmagan ma'lumotlarni akamiz o'zlaridan olib, xudo xolasa kimgadir ma'qul kelgan bo'lsa, telefon qilsalaring, chiroyli qilib savdosini bitirib berishadi akalar. Bozoringizni bersin, tog'a. Xo'p, navbatdagi buqalarimiz xudo xolasa akalar. Qo'ng'ir variantida. Aka, nech pul deyapsizlar buni? 20 Tushmadim. 20. 20 million so'm kami bor deyapti, qarang. Kallasi ham juda chiroyli, to'rtburchak narsa ekan. Oyoq qo'llari ham polvon, xudo xolasa, molda uzunlik holati ham uzun ekan. Savdosi nech pul oldi aka? 18,5. 14,5. Hop, bozor akalar 14 million 500 ming so'm savdo qilishibdi, berishmabdi. 14 million 500 ming so'm. Bo'ylar akalar 1 metr 1.5 atrofida. Orqavoshlari kelishgan. Oldi ozgina shu baymahligiga bor ekan. Mana tizzasi bir-biriga salgina hali xunojin oyoq deydimi, shunday. Lekin yilli yaxshi narsa ekan sifati. 14 million 500 ming so'mga berishmayapti. Aka, bular nech puldan deyapsiz? 18 dan 18 million so'mdan kami bor deyapti mana shu akalar buqamizda. Hozir orqavoshlariga ham o'tib ko'rsatib qo'yamiz, qarang. Oq quloq, oq tumshuq, bittasi. Qoravoy peshinasida og'i bor. Xo'p, bo'ylari akalar buniki ham 1.5 1 metr atrofida. 18 million so'mdan kami bor deyapti. Aka, savdo qildimmi bozor? Nech pul qilishdi? 31 million 800. Xo'p, savdosi akalar 31 million 800 ming so'mga berishmayapti. Moldor qo'shlariga ham bir qator o'zlaringiz nazar baho berasizlar. 31 million 800 ming so'm. 15 million 900 ming so'mdan to'g'ri keladimi? Shunday. Aka, qiziqadigan nomer qo'yib ketalamizmi? Ayting. Tushmadim. 91lik 357 55 80 55 88 ha, xo'p. 55 88 telefon qilasizlar. Biz bera olmagan ma'lumotlarni akamning o'zlaridan olib, kimgadir molimiz yo'qsa narxi to'g'ri kelgan bo'lsa, telefon qilsalaringda qolsa kelishtirib berishadi akalar meni. Aka, nech puldan deyapsiz bularni? 15,5 dan. Uchalasi qo'yib suyuqqa. Xo'p, akalar uchalasi qo'yib suyuq 15 million 500 ming so'mdan kami bor deyaptilar. Xo'p, bo'ylariga to'g'ri keladigan bo'lsa, akalar bo'ylari 95 plus minusda. Xohlasa 15 million 500 ming so'mdan kami bor deyapti. Orqa boshlari rangi ro'yi orqa boshlari chiroyli. Akalar xudo xolasa mana ko'ring. Savdo qilishdimi aka? Nech pul oldi uchalasi? 43 million. Akalar savdosi 43 million so'm savdo qilish berishmayapti. 43 million so'mga. Mollarimiz ingichka narsa emas, xudo xolasa boqsangiz arziydigan variantidan. Qiziqadigan nomer qo'yalamizmi aka? Sotilib ketadi. Bo'ldi. Bozoringizni bersin aka. Sotilib ketadi-da, lekin yaxshi narsalar ekan. 43 million so'mga. Savdosi yaxshi bo'libdi lekin. Mana bu yerda oq quloq, oq tumshuq toza shveddan bor ekan mana. Kichikroq o'sha yoshligidan o'zim tarbiyalayman deganlarga. Aka, nech pul deyapsiz buni?
Assalomu alaykum. Ismsiz? January o'g'ling. Nech pul dedingiz? 15 million. 15 million. 15 million so'm kami bor deyapman, qarang. January. Oq quloq vaqtim shu. Yoshiga ham yosh. Xudo xolasa rangi ro'yi chiroylisini akalar. Savdosi nech pul oldi aka? 12 million 700. Xo'p, savdosi 12 million 700 ming so'm akalar. Xunojinda o'sha malikasini olaman deganlarga. Qarang. Orqavoshlari ham kelishgan yaxshi narsa ekan. Shved tozasi. January. Original variant. Original variant, haqiqatan. Aka, assalomu alaykum. Sizmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Aka nomerlar qo'yib. Yaxshi bo'pti lekin. Aka, qiziqadigan nomer qo'yamizmi? Qo'yib qo'yar aka. Sodirib ketadi. Bo'ldi. Akalar xudo xolasa sodirib ketadi deyaptilar. Akamizga endi bozorlarni bersin deymiz. Lekin yaxshi narsa ekan, chiroyli, sifatli. Aka, bozoringizni bersin. Hop, navbatdagi buqamiz savdo bo'layotgan yerida. Aka, nech pul savdo bo'lyapti bu? 13,5. 13 million 500 ming so'm savdosi bo'lib turibdi akalar. Bo'ylari 90 plyusda. Orqa boshlari xudo xolasa oyoq qo'llari uzun. 13 million 500 ming so'mga berishmayapti hozir. 13 million 500 ming so'mga. Ozgina qo'shib ber deyishyapti hozir. Yoshroq variantlardan so'raganlarga kerak, kichikroq variantda. Aka, nech pul deyapsiz? Bu chiroylimi? Xo'p, akalar 13 million so'm ozgina kami bor deyapti. Sistemda bizak rangi ro'yi chiroyli, xudo xolasa oq tumshuq, oq quloq variantidan. Savdosi nech pul oldi aka? 11 million. Xo'p, savdosi 11 million so'm. Ay, joning sog' bo'lsin. Chiroyli narsa ekan lekin. Xudo xolasa nimasi bo'ladi? Sababini qilib boqib turilsa, mol 2 oyda yaxshi pul bo'lib qoladi. Aka, qiziqadigan nomer qo'yamizmi? Sodirib ketadi. Bo'ldi, bozoringizni bersa aka. Tavabini nech pul deyapsiz? 14 million aka. Chiroylini. 14 million so'm akalar mana. Yirikrog'i unga qaraganda. Molligini so'ragan qarang. Yelkani, kengligini ko'ring. January. Mana. Orqa boshlari xudo xolasa oyoq qo'llari polvongina narsa ekan. Savdosi-chi, tog'a? 11 million 500 ming mol. Shug'ullanganga o'xshagan qarang. Maylan chiqib ketibdi. Tosh ko'targanmi deysiz bir ko'rib. Nech pul oldi bu? Nech pul oldi aka? 16 million. Barakasi bersin. Aka, nech pul oldi bu? Narxini bilmasa keldi. Nariga buqamiz 16 million. 11 million 500 ming so'mga bermayaptilar mana. Qo'chamiz mana. Akalar. Yosh variantidan bo'ldi January. Qo'y, naqma. Xohlasa Dehqon tog'amizdan. Tog'a qiziqadigan nomer qo'ya olamizmi? Sotariladi. Bo'ldi. Bozoringizni bersin. Lekin yaxshi narsa ekan, chiroyli, sifatli. Ha, January. Akalar, mana bu yerda ikkita semental buqamiz chiqibdi, hozir savdosi bo'lib turibdi, adashmasam. Birisini bo'yi 1 metr, birisini bo'yi 95 plyus-minusda. Orqa boshlari sifat sorti idealidan so'raganlarga. Yo'q, qarang. Voy jonivor. Aka, nech pul savdo bo'lyapti bular? 50 ga o'tib bering deyapti. 50 ga, 50 millionga o'tib bering deyapti. Kelaman. Voy joning sog' bo'lsin. Yaxshi narsalarga egalasiz ham qarang. 50 million so'mga. Oyoq qo'llari ham polvongina, akalar, xudo xolasa sort toza variantidan. 50 millionga hozir o'tib ber deb so'rashyapti ekan. Sotildimi bu aka? 13 million 700 ming so'mga sotilibdi akalar. Olganga ham, sotganga ham barakasini bersin. 50 million so'mga hozir majmualarimiz savdo bo'lib turibdi, berishmayapti akalar. Voy joning sog' bo'lsin. Chiroyli yaxshi narsalar ekanligiga kelasiz. Mana bu. Voy mashalloh. Baribir chiroyli, sorti bor narsa qayda bo'lsa ham pulda. Kella pochchalar ham juda chiroyli, yaxshi narsa ekan. Mana qarang. Rangi ro'yi chiroyli.
Tog'a buni nech pul deyapsiz chiroyli? 15 million. 15 million kami bor deyapti aka, mana shu qochamiz. Savdosi nech pul oldi? Hop, savdosi 12 million so'm savdo qilishibdi. Xudo xolasa yosh variantidan, o qarang. Kallasini ko'ring. Anjani. Kallasi ham tuxumga o'xshaydi, xudo xolasa yelka sohalari ham tengida. O qarang. Voy joning sog' bo'lgur. Yaxshi narsa ekan, lekin sifatli, chiroyli. O qarang. Tog'a nech pul oldi bu oxiri keyin? 17 million 200 ming so'mga ash tog'am olibdilar mana. Olganga ham sotganga ham barakasimiz. Nech puldan bo'ldi aka? 23,5 milliondan 6 dedilarmi? Yaxshi oldi. Xo'p, o'zimiz buqaga qaytamiz mana. Akalar xudo xolasa rangi ro'yi chiroyli, yosh variantidan. Tog'a nomer qo'ya olamizmi? Sotarlarda bo'ldi. Bozoringizni bersin, tog'a. Sotirib ketadi deyapti, lekin yaxshi narsa ekan mana shu, chiroyli. Xo'p, obunachilar, endi videomizni shu yerda to'xtatamiz. Xudo xolasa ikkinchi qismga harakat qilamiz. Yirikroq buqa va xunojilarni olishga harakat qilamiz. Like-ni bosib, qo'llab-quvvatlab turaverasizlar aka. Namangan viloyati akalar, xudo xolasa Yangi Qo'rg'on Bekobod bozorida bo'ldik.